Yoshlarni san'atning musiqa ijrochiligi yo'nalishiga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, ularning iqtidorini rivojlantirish maqsadida turli tanlovlar, festivallar o'tkazilishi an'anaga aylanib bormoqda. Farg'ona vodiysi viloyatlaridagi san'at maktablari o'quvchilari uchun tashkil etilgan kompozitor Mehroj Muxtorov asarlari ijrosiga bag'ishlangan onlayn festival yakuniga yetdi. Ishtirokchilarni taqdirlash marosimi Namangan shahrida bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda O'zbekiston Respublikasi kompozitorlari va bastakorlari uyushmasi a'zosi, iqtidorli kompozitor Mehroj Muxtorov ijodi yosh pianinachilar hamda skripkachilarga yaxshi tanish. Uning asarlari orasida vals, raqs kabi janrlardagi musiqalar san'at ixlosmandlariga manzur bo'lib kelyapti. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlari o'quvchilari o'rtasida tashkil etilgan masofaviy festivalda 300 dan ortiq iste'dod sohiblari ishtirok etdilar. Ular Mehroj Muxtorov asarlaridan namunalar ijro etib, yutuqlarga erishdi. Festivalning taqdirlash marosimida ijodkor ham ishtirok etib, yosh sozandalarga omadlar tiladi. Kelajakda ularning orasidan yetuk mutaxassislar yetishib chiqishiga umid bildirdi. Mana shu 3 ta viloyatdan 340 ta ishtirokchilarning videolarini bizlar qabul qilib oldik. Mana shu ishtirokchilarning hammalari mana bugun kelishdi Namangan shahar 11-chi son bolalar musiqa maktabiga. Hozir eshitgan ijrolar haqida aytadigan bo'lsam, ishtirokchilar, o'quvchilar, umuman musiqa maktablari, ixtisoslashtirilgan san'at maktablarining o'quvchilari o'zlarini, ichki tuyg'ularini, fantaziyalarini, dunyoqarashlarini kompozitorning asarini ijro etish orqali ko'rsata olishyapti. Mana shu o'tkazilayotgan onlayn tanlovlarim, mana shu yetuk mutaxassis bo'lib yetishlariga ozgina turtki beradigan bo'lsa, biz o'zimizning maqsadimizga erishdik deb o'ylaymiz. Festival doirasidagi gala konsertda vodiylik bolajonlar sahnaga chiqib, nafaqat fortepianoda, balki o'zbek milliy cholg'u asboblaridan Qashqar va Afg'on ruboblarida, bayan va akkordeonda ham kuylar chalib berishdi. Ularning ijrolari muallifda katta taassurot qoldirishi barobarida har bir ishtirokchiga yo'nalish bo'yicha tushuncha va tavsiyalar berildi. Bugungi festivalda men kompozitor Mehroj Muxtorovning vals nomli asari bilan ishtirok etdim va bu asarni ijro etishimda o'qituvchim Irina Erkinovnaning hissalari katta bo'ldi. Bu asarda chalganimda butun bir detallarga e'tibor berdik. Keyin bugungi festivalda qatnashib, bugun gala konsertda ham shu asarni ijro etdim. Bugungi ijroyim tomoshabinlarga manzur bo'ldi degan umiddaman. Kelajakda yetuk skripkachi bo'lish niyatim bor. Festivalning asosiy maqsadlaridan biri o'sib kelayotgan yosh avlodni ijrochilik qobiliyatini yuzaga chiqarish, o'zbek kompozitorlarning ijodini targ'ib qilish hamda bo'lg'usi sozandalarga motivatsiya berishdan iborat. Bu tanlovimizni vujudga kelganiga 3 yil bo'lgan. Mana bu yil 3-chi marta o'tkazyapmiz. Ishtirokchilar sonining ko'pligi Mehroj Muxtorov asarlariga bo'lgan qiziqishni, mehr-muhabbatni oshkaligidan dalolat beradi. O'ylaymanki, kelajakda bu festival onlayn emas, offlayn tarzda bo'ladi. Ishtirokchilar soni ko'payadi yanada hamda respublika darajasigacha ko'tariladi. Festivalning taqdirlash marosimida ishtirokchilarga tashkilotchilarning faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi. Mehroj Muxtorov tomonidan mahorat darslari ham tashkil etildi.